Jon jonbever hurmat evaziga mukofot 17 bob xudoga hurmat oxirgisi ammo chindan ham eng muhimi shuki haqiqiy hurmatda yurish uchun eng avvalo va hamma narsadan ko'ra ko'proq Rabbini hurmat qilish zarur haqiqiy hurmat uni hamma narsadan va hamma odamdan ko'ra ustun hurmat qilishga asoslangan hikmatlar kitobi bizga buyuryapti uni hurmat qil biz uni barchadan ko'ra ko'proq qadrlashimiz hurmat qilishimiz unga ehtiroam bilan yondoshishimiz shart biz kimnidir yoki nimanidir Rabbidan ko'ra yuqoriroq qadrlasak uni yomon otliq qilgan bo'lamiz u buyuk shoh u bizning bor hurmatimizni olishga loyiq faqat bir qismiga emas bizning hurmatimiz faqatgina xudoga sajda qilishimiz orqali ko'rsatiladi yodingizdami bizning birlamchi maqsadimiz rabbiyni ulug'lash ekani haqida so'zlagan edik biz hokimiyatni bizning darajamizda bo'lganlarni va kichiklarni hurmat qilganimiz isoga o'tadi va oxiri otaga yetib boradi shuning uchun xudoni hurmat qilish va unga bo'ysunishning o'rnini odamlarni hurmat qilish egallasa bu haqiqiy hurmat emas balki soxta hurmat yoki budparastlikka aylanadi soxta hurmat elay oliy ruhoniy edi u shomoyilning bolalik yillarida chodir uchun mas'ul edi uning o'g'illari yaramas bo'lib rabbiyni ham uning xalqini ham va hattoki ruhoniylik majburiyatini ham hurmat qilmas edilar ular eng zo'r qurbonliklarni o'zlariga olar agar leviylar norozilik bildirsalar ulardan zo'ravonlik bilan tortib olardilar elay o'z o'g'illarining makkarona xulqidan voqif edi u o'g'illari qurbonliklar bilan nima qilayotganini va yig'in chodiriga kirish joyining oldida o'tirgan ayollarni qanday vasvasaga solishayotgani haqida bilar edi va nihoyat u ularni to'g'irladi elay o'g'illariga derdi nimaga bunday qilyapsizlar qilayotgan qabih ishlaringiz hammaning og'zida bunday qilmanglar o'g'illarim egamizning xalqi orasida yoyilgan gap so'zlar yaxshi emas elay ularni fosh qilganiga qaramasdan baribir o'z o'g'illariga ruhoniy bo'lib xizmat qilishlariga yo'l berdi ularning xizmati elayga foyda keltirar edi uning ovqatga bo'lgan ochofatligi uning o'g'illarining yordamida qanoatlantirilardi agarda u xudoni chindan ham hurmat qilganida edi u ularni xizmatdan olib tashlagan bo'lardi u ularning o'rniga xudoga va odamlarga samimiy yurak bilan xizmat qiladigan diyonatli odamlarni qo'ygan bo'lardi endi rabbiy payg'ambar orqali ilayga aytgan so'zlarini tinglang bir kuni ilayning oldiga bir payg'ambar kelib shunday dedi egamiz senga aytmoqdi. isroil xalqi misr yurtida fir'avinga qul bo'lib yurganda o'zimni ota bobolaringa zohir qildim-ku. bobong xorun mening qurbongohimga chiqsin qurbonlik kuydirib oldimda efotni kiyib yursin deb jamiki isroil qabilalari orasidan men uni o'zimga ruhoniy qilib tanlab olgan edim buning ustiga xorun avlodining ulushi bo'lsin deb hamma kuydiriladigan qurbonliklardan ham berdim shunday bo'lgach men buyurgan qurbonlik va nazrlarni nimaga pisand qilmayapsizlar nimaga xalqim isroil bergan hamma nazrlardan eng yaxshi ulushlarini olib o'zingiz yeb semiryapsizlar nimaga o'g'illaringni mendan ortiq ko'ryapsan payg'ambar elayning o'g'illari zo'r qurbonliklarni kuch va hiyla bilan tortib olishni afzal ko'rganlik niyatini fosh qildi xudo payg'ambar orqali elay o'z o'g'illarini xudodan ko'ra ko'proq hurmat qilishini aytdi o'z qilmishlari uchun u nafaqat mukofot olmaydi u yomon otliqqa chiqadi xudo payg'ambar orqali nima deganini tinglang shuning uchun rabbiy isroilning xudosi shunday demoqdi. xonadoning va otangning xonadoni to mening huzurimda yuradilar degan bo'lsam ham endi bunday bo'lmaydi zero rabbiy shunday demoqdi. meni ulug'layotganlarni men ham ulug'layman meni badnom qilayotganlar esa sharmanda bo'ladilar mana kunlar kelmoqda men sening va otang xonadonining quvvatini kesib tashlayman sening xonadoningda qariya ham bo'lmaydi men isroilga ezgulik qilsam ham sen mening uyimning kulfatini ko'rasan umrbod sening xonadoningda qariya bo'lmaydi ko'zingni qiynash va joningni azoblash uchun men sendagilarning hammasini qurbongohimdan ajratmayman lekin sening xonadoningda barcha ulg'ayganlar o'rta yoshlarida halok bo'ladilar mana sening ikkala o'g'ling xofni va pinexes bilan sodir bo'ladigani senga bir alomat bo'lsin ikkovi ham bir kunda o'ladi men o'zim uchun sadoqatli bir ruhoniyni qo'yaman u mening yuragimdagidek va ko'nglimdagidek xizmat qiladi uning xonadonini mustahkam qilaman u umrbod mening moylanganimning oldida yuradi xonadoningda qolgan har bir kishi esa ger kumush va bir burda non uchun unga bosh egib o'tinaman bir burda non yeyishim uchun meni biror ruhoniylik vazifasiga tayin qil deb uning oldiga keladi ibrohimning hurmati ibrohim xudoga maxsus tarzda hurmat ko'rsatdi uning o'g'li ishoq uning hayotida eng muhim joyni egallardi ibrohim va'da qilingan o'g'ilni yigirma besh yil kutdi u uni hammadan va hamma narsadan ortiq sevardi lekin bir kechasi xudo ibrohimga zohir bo'lib undan o'g'lidan ko'ra xudoga ko'proq hurmat ko'rsatishini talab qildi rabbiy ibrohimdan ishoqni qurbonlikka keltirishni so'radi siz ibrohimning yuragida paydo bo'lgan g'ulg'ulani oğul tasavvur eta olasizmi bu ibrohim ko'z oldiga keltira olishi mumkin bo'lgan eng mushkul narsa edi nasl keltirgan o'g'ilni qurbon qilishdan ko'ra bor mulkini berish osonroq edi shunday bo'lsada ibrohimning holatida biz elaydan farqli o'laroq to'liq teskari xatti harakatni ko'ryapmiz ertasi kuni ibrohim saharda turib eshagini egarladi u cho'zib o'tirmadi ertasi kuniyoq rabbiy unga buyurgan ishni bajarishga otlandi o'zining tayyorligi bilan ibrohim xudoni barcha narsadan ortiq hurmat qildi shu bois farishta unga xitob qilib uni to'xtatdi pichoqni tashla deb buyurdi farishta bunday qilma bolaga zarar yetkazma endi bildim sen haqiqatdan xudodan qo'rqar ekansan sen hatto yagona o'g'lingni mendan ayamading yana qaytaramanki chinakam hurmat bu muqaddas qo'rquvning mahsulidir endi ibrohim rabbiyga yuksak hurmatni ko'rsatgani uchun qanaqa mukofot olganini ko'rib chiqaylik shundan keyin egamizning farishtasi samodan ibrohimni yana chaqirdi egang aytmoqda menga itoat qilganing uchun hatto yagona o'g'lingni mendan ayamaganing uchun o'zimning nomim bilan qasamyod qilaman senga albatta qut baraka beraman naslingni osmondagi yulduzlarday dengiz qirg'og'idagi qumday son sanoqsiz qilib ko'paytiraman nasling g'animlarining darvozalarini egallaydilar menga itoat qilganing uchun yer yuzidagi hamma xalqlar sening nasling orqali baraka topadi unutmangki siz xudoni bevosita yoki bilvosita uning xizmatkorlarini hurmat qilish orqali hurmat ko'rsatsangiz bu hurmat doim mukofot keltiradi musoning noto'g'ri tanlovi insonni rabbiydan ko'ra ko'proq hurmat qilgani sababli hamma narsadan mahrum bo'lishiga sal qolgan yana bir insonning misoli bu inson muso edi uning xatosi o'ta jiddiy edi xudo shu qadar darg'azab bo'lgan ediki musoning hayot mash'ali deyarli so'ngan edi muso va uning oilasi tunni o'tkazgani yo'lda to'xtadilar shu paytda egamiz musoning oldiga borib sal bo'lmasa uni o'ldiray dedi bu haqda gapirishdan avval nima sodir bo'lganini tushuntirib berishimga ijozat bering rabbiy musoga endigina yonib turgan buta orasidan zohir bo'ldi xudo musoga u isroil xalqini misrdan olib chiqishi uchun tanlanganini aytdi muso tog'dan pastga tushib xotinini va bolalarini olib xudo unga topshirgan vazifani bajarish uchun misrga yo'l oldi keyin nima sodir bo'ldi qo'qqisdan rabbiy o'z xalqini ozod qilish uchun tanlangan odamini o'ldirmoqchi bo'ldi nima xudo aqldan ozganmi yo'q ming karra yo'q unda u yerda nima sodir bo'ldi u yerda mana nima sodir bo'ldi muso yaratuvchi bilan bo'lgan uchrashuvdan so'ng tog'dan tushib birinchi bo'lib xotiniga duch keldi eri qandaydir chuqur kechinmani boshidan o'tkazganini sezgani sabab undan so'ragan bo'lishi mumkin men ularning suhbatini shunday faraz qilaman aslini olganda biz sen bilan uzoq vaqt gaplashgan xaloskor men ekanman uning xotini Sephora javob berdi g'aroyib sevgilim men siz bilan birga boraman qachon yo'lga chiqamiz muso javob berdi hozirning o'zida lekin biz bir narsani ado qilishimiz lozim tog'da xudo menga ibrohim bilan tuzgan ahdini ochdi u men ikkala o'g'limizni xatna qilishimiz kerakligini aytdi xotini javob berdi yaxshi keling katta o'g'limiz gersondan boshlaymiz so'ngra sepfora muso qanday qilib katta o'g'lini xatna qilganiga qarab turdi keling shu yerda to'xtaymiz sizga bir narsani aytib berishimga ijozat bering men uchinchi o'g'limni qanday qilib xatna qilganlarini ko'rganman taomildan avval shifokor bizni ogohlantirib o'zimizni tinch tutishimizni aytdi shifokor xatna qilganidan so'ng o'g'lim alik bor kuchi bilan baqirib yuborganini ko'rdim men uning qiynalganidan istirob tortdim keling buni sepforaga nisbatan qo'llaymiz u katta o'g'li qay darajada chinqirganini va og'riqqa chidolmay tirishib tipirchilaganini ko'rgan u vahimaga tushgan qanday qilib uning eri ularning suyukli o'g'li bilan shunday qilishi mumkin u turmush qurgan eri avval bunaqa emasdi-ku. tog'da u bilan nima sodir bo'ldi nahotki u uchratgan xudo shu qadar qonxo'r va toshbag'ir bo'lsa xullas onasi bunga chiday olmadi u muso bilan kenja o'g'il elizerning o'rtasiga turib oladi e'tiroz ishorasi sifatida ikki qo'lini beliga qo'yadi u tanasi bilan gapirib oyoqlarida yelkasi qadar keng turadi oldinga bir qadam ham bosmang deydi u musoga buni qayta takrorlamaymiz bu mening bolam men gersonga nisbatan qilgan bag'ritosh va adolatsiz ishingizni ko'rganim yetadi siz qanaqa ersiz men ularning o'rtasida qanaqangi oilaviy bahs kelib chiqqanini tasavvur eta olaman sepfora bahslashadi so'ngra baqiradi va musoga hatto do'q po'pisa qilgan bo'lishi ehtimoli ham bor ular kun mobaynida so'ngra kechasi bilan tortishishadi keyin ertasi kuni ham ovqat pishirilmagan do'q po'pisa esa soat sayin yomonlashib boryapti muso bundan charchaydi va unga buning nihoyasi yo'qdek tuyuladi nihoyat xotinning kurashi musoning joniga tegadi shuning uchun u men bahslashishdan charchadim men muhim vazifani bajarishim kerak men butun boshli bir xalqni ozod qilish uchun da'vat qilinganman buni boshlash vaqti keldi deb o'ylaydi shuning uchun muso xotiniga chekinib deydi mayli yur yo'lga tushamiz misrga borish yo'lida rabbiy muso u o'z xotinini undan ko'ra ko'proq hurmat qilgani sababli o'ldirish uchun ularning ge chodiriga keladi xudo o'zining tanlangan yetakchisiga bunday ish tutishiga yo'l qo'ymaydi u musoni o'ldirib boshqasini topishi kerak edi biroq musoning xotini uning eri bilan nima sodir bo'lishi mumkinligini payqagan zahoti u o'z o'g'lini olib o'zi o'g'lini xatna qiladi biz so'ngida o'qiymiz shunda ehtimol muso o'z o'g'lini xotini qarshilik qilgani sababli xatna qilolmagan biroq musoning hayoti xavf ostida qolganini ko'rib shu zahoti xotini zipura tosh pichoq olib o'g'lini xatna qildi xatna terisini musoning oyoqlariga tekkizib seni men uchun shu xatna qoni himoya qildi dedi zippura xatna qilganidayoq shunda egamiz musoning hayotini saqladi zippura musoga sen shu xatna qoni orqali himoya qilinding dedi bir marta xudo ibodatda mendan so'radi men kimni o'ldirish uchun keldim musonimi yoki uning xotinini men musoni deb mantiqan javob berdim so'ngra rabbiy menga dedi ha to'g'ri chunki men musoga o'g'illarini xatna qilishni aytdim chunki u oila boshlig'i va u xotinining talablarini menikidan ko'ra ko'proq hurmat qilishga qaror qildi mas'uliyat musoda edi shu orqali xudo menga bizning hokimiyatimizda bo'lgan odamlarga maqbul bo'lish maqsadida savdolashmaslik qanchalik muhim ekanini ko'rsatdi Musa tinchlik o'rnatuvchi emas balki tinchlik saqlovchi sifatida harakat qildi iso tinchlik saqlovchilar baxtlidirlar demagan u tinchlik o'rnatuvchilar baxtlidir degan tinchlik saqlovchi yolg'on tinchlik hissiga erishish uchun savdolashishgacha boradi yetakchilar osonlik bilan bu tuzoqqa ilinishlari mumkin mohiyatan bu ko'zimiz ko'rmaydigan zotni emas balki ko'zimiz ko'rayotgan kishini hurmat qilish deb ataladi bunday xulq rabbiyni jirkantiradi boshqa tarafdan tinchlik o'rnatuvchi agar joiz kelsa qarshilik ko'rsatadi shu bois iso deydi yahyo cho'mdiruvchining kunlaridan boshlab bugungi kungacha osmon shohligi zo'ravonlik hujumi ostiga qoldi baquvat odamlar uni kuch bilan egallayaptilar xudo shohligi bu tinchlikdir chinakam tinchlikka ega bo'lish uchun ba'zan biz noto'g'ri narsalarga qarshi turishimiz darkor odatda tinchlik saqlovchilar xudbin bo'ladilar ular o'zlarining qulay doirasidan chiqishni istamaydilar yoki ular nizolashishi kerak bo'lgan odamlardan keladigan foydani yoqtiradilar elay va uning o'g'illari buning misolidir aftidan muso ushbu holatdan so'ng boshqa hech qachon kimningdir iltimosiga hurmat ko'rsatish uchun savdolashmaslikni o'rgandi asl ma'noda uning xizmatining boshidagi ushbu xato u uchun belgi bo'lib qoldi dars olish nuqtasiga qattiq ishonch joyiga aylandi bu unga umrining oxirigacha buyuk yetakchi bo'lishiga imkon berdi elay boshqacha odam bo'lgan u muso kabi yangi va yosh yetakchi emasdi u chiniqqan oqsoqol edi u nima qilayotganini aniq bilardi muso shunchaki yaxshi er bo'lishga harakat qilgandir u samimiy edi biroq samimiy nohaq edi oila agar siz ushbu bobda men keltirgan barcha misollarga e'tibor bilan qarasangiz siz ularning bari oila ichida sodir bo'lganini ko'rasiz bu elay bilan ibrohimning bolalari o'rtasida muso bilan xotinining o'rtasida sodir bo'ldi iso bu masalaga nisbatan qat'iy degan meni yer yuziga tinchlik olib kelgan deb o'ylamanglar men tinchlik emas qilich olib kelganman o'g'ilni otasidan qizni onasidan kelinni qaynanasidan ajratish uchun kelganman insonning dushmanlari o'z uyidagilari bo'ladi kimki otasini yoki onasini mendan ortiq sevsa menga loyiq emas kimki o'g'lini yoki qizini mendan ortiq sevsa menga loyiq emas biz xudoning irodasi bilan savdolashib insonlarga hatto oila a'zolarimizga hurmat ko'rsatsak biz rabbiyga qarshi gunoh qilgan bo'lamiz men bu masalaning jiddiyligini tushunyapsiz deb umid qilaman isoning bu oyatdagi so'zlari to'g'ri ma'noli va qat'iydir nega javobni yuqorida ko'rsatilgan misollardan ko'ramiz elay oilasining ustiga yog'ilgan jazodan qutulishning imkoni yo'q edi u o'g'illarini xudodan ustun qo'ygani unga qimmatga tushdi men buni men buni izzatning to'g'ri muvozanati deb atayman bu kitobda men diqqatimni hurmat qilishning muhimligiga jamladim biroq kimnidir Rabbidan ko'ra baland hurmat qilish rabbiyni hurmat qilmaslikka yoki butparastlikka kiradi va ko'pincha bu jiddiy oqibatlarga olib keladi biror narsa va biror kishi xudodan ko'ra ko'proq hurmat qilinmasligi kerak u bizning rabbimiz shohimiz va najotkorimizdir biz buni har doim esda saqlashimiz kerak itoat orqali ko'rsatilgan izzat yozuvda erkaklar va ayollar insonlarni xudodan ko'ra ko'proq hurmat qilganliklarining ko'plab misoli bor buning oxirati har doim qayg'uli bo'lgan boshqa tarafdan xudoni hurmat qilish har qaysi holatda ijobiy natijalarni olib kelgan shohlarning 3 kitobida yosh va keksa payg'ambarlar to'g'risida larzaga keltiruvchi misol yozib qoldirilgan xudo yahudiyalik yosh payg'ambarga baytilga borib yeribon qurbonlik keltirayotgan qurbongohga qarshi payg'ambarchilik qilishini buyurdi u itoat qilib bordi shunda xudo qurbongohni ikki <imitimati> qismga parchalab tashladi va undagi <imitimati> kul sochilib ketdi <imitimati> hamma narsa yosh payg'ambar aytganidek sodir bo'ldi shoh yeribon xudoning so'zi shu qadar shiddat bilan bajo bo'lganidan va xudoning kuchi uning qo'lini shifolaganidan karaxt bo'lib qoldi shu sabab shoh payg'ambarni hordiq chiqarish va uni mukofotlash uchun o'zining saroyiga taklif qildi payg'ambar javoban dedi boyligingning yarmini bersang ham sen bilan bormayman bu yerda non ham yemayman suv ham ichmayman egamiz menga non yemaysan suv ichmaysan borgan yo'lingdan qaytmaysan deb amr bergan shunday qilib u boshqa yo'l bilan qaytib yahudiyaga jo'nab ketdi biroq yo'lda u keksa payg'ambarni uchratdi u uni o'zining uyiga tamaddi qilishga taklif qildi yosh payg'ambar yana bir bor xudo unga amr etgan so'zlar bilan javob berdi u non ham yemasligini suv ham ichmasligini va kelgan yo'lidan qaytmasligini va u bilan birga bormasligini aytdi shunday bo'lsada keksa payg'ambar xitob qildi men ham senga o'xshagan bir payg'ambarman farishta menga egamizning shu so'zlarini aytdi uni yo'ldan qaytarib o'zing bilan birga uyingga olib kel non yeb suv ichib olsin lekin keksa payg'ambar yolg'on gapirayotgan edi yosh payg'ambar keksa payg'ambarning so'zlarini hurmat qildi va uning uyiga kirdi ular dasturxon boshida o'tirishganda yosh payg'ambarga Rabbining so'zi keldi va u itoat qilmagani sababli uning jasadi otalarining go'riga kirmasligini aytdi yosh payg'ambar yahudiyaga yo'l olganda sher unga hujum qildi lekin sher uning jasadini ham u minib yurgan eshagini ham yemadi keksa payg'ambar yosh payg'ambarning nobud bo'lganini eshitib dedi egamizning amriga itoat etmagan payg'ambar o'shadir shuning uchun egamiz sherni yubordi va sher uni tilkapora qilib tashladi egamiz aytganiga binoan uni o'ldirdi yosh payg'ambar keksa payg'ambarga hurmat ko'rsatdi aftidan yosh payg'ambar bolaligidan keksalarni hurmat qilishga o'rgatilgan u xudoga xizmat qilayotgan odamni xudodan ko'ra ko'proq hurmat qilish kerakligiga ishonchi komil bo'lgan va bunday harakatning tagida ezgu niyat yotibdi deb o'ylagan biroq to'g'ri muvozanatni saqlash kerak yosh payg'ambarning halokatli xatosi shundan iborat ediki u keksa payg'ambarning so'zlarini rabbiyning so'zidan ko'ra baland hurmat qildi shu tufayli u o'z hayotidan mahrum bo'ldi yangi ahdda pyotrning hayotidan misol ko'ramiz havoriy povul yozadi pyotr antioxiya shahriga kelganda uning noto'g'ri ish tutayotganligini ochiqchasiga yuziga aytdi chunki quddusdan yoqubning oldidan ba'zi odamlar kelmasdan avval pyotr g'ayri yahudiylar bilan birga yeb ichib yurgan edi ammo ular kelgandan keyin pyotr xatna tarafdori bo'lganlardan xavotirlanib o'zini chetga oldi va g'ayriyahudiylar bilan birga bir dasturxonda o'tirmaydigan bo'ldi shunda boshqa yahudiy masihiylar ham pyotrga o'xshab ikki yuzlamachilik qilishdi hatto barnabo ham ularning ikki yuzlamachiligi tufayli yo'ldan ozdi nima sababdan petr barnabo va boshqa yahudiy masihiylar majusiylardan chetlashdilar ular avval birga bemalol ovqatlanishardi-ku. javob ravshan ular shunday qilib o'zlarining do'stlarini haqiqatdan ko'ra ustun hurmat qildilar buning natijasida ular o'zlarini qo'rqoq va ikki yuzlamachi qilib tutdilar bu haqiqat petrga yaffadagi vahida ayon bo'lgan edi o'sha ovoz yana petrga xudo halol deb aytgan narsalarni sen harom demagin deya gapirdi qaytaraman aminmanki ba'zan biz uchun biz ko'rmaydigan zotdan ko'ra biz ko'radigan odamlarni hurmat qilish osonroq shunday bo'lsa ham biz bunday qilmasligimiz kerak biz hayotimizdagi e'tiqodimizning sarhadlarini o'rganishimiz lozim bu agar biz sevgan va hurmat qilgan odamlar bizdan yozuvga mos kelmaydigan narsalarni qilishni so'rashsa vasvasa qilishsa yoki shunday qilishga undashsa biz ularning istagini xudonikidan ustun qo'ya olmaymiz hurmat qilishdan tiyilish shunday paytlar bo'ladiki ehtiromdan tiyilish kerak bo'ladi bu kamdan kam holatlarda sodir bo'lishiga qaramasdan gunoh qilmaslik uchun shunday qilish lozim biz quyi oyatda shuni o'qiymiz aqlsizga izzat ikrom ko'rsatish yozda yoqqan qor yig'im terim paytidagi yomg'ir kabidir aqlsizga izzat hurmat ko'rsatish palaxmonga qimmatbaho tosh bog'lab qo'yish kabidir palaxmonga qimmatbaho tosh qo'yish o'z uz o'ziga ziyon yetkazishdan boshqa narsa emas bu kundalik hayotimizda qanday sodir bo'ladi avvaliga aqlsiz kimligini aniqlaylik aqlsiz odam o'z yuragida xudo yo'q deydigan kishidir g'iybat tarqatuvchi ahmoqdir ahmoq yomonlik qilishdan zavqlanadi nodon o'z yo'lini to'g'ri deb o'ylaydi ahmoqning so'zlari o'ziga kaltak keltiradi nasihatni rad etadi aql idrokni yoqtirmaydi bu yozuvda ta'riflangan ahmoq kishiga xos bo'lgan bir nechta xislatlardir qisqacha gapirganda bu yangi ahda ko'pincha dajjol deb atalgan odamdir zero u iso masihning yo'liga va ta'limotiga mutlaqo qarshi hayot kechiradi biz bunday odamni uning ahmoqligi uchun hurmat qilsak o'zimizga ziyon yetkazamiz biz palaxmondan uloqtirgan tosh o'zimizga qaytib bizni uradi yuhanno o'zining ikkinchi maktubida bu haqda yaqqol yozgan agar biror kishi oldingizga kelib sizlarga boshqacha ta'limotni o'rgatsa uni uyingizga kiritmanglar taklif ham qilmanglar agar uni taklif qiladigan bo'lsangiz uning yomon ishlariga sherik bo'lgan hisoblanasiz masihning ta'limotiga mos bo'lmagan xulqni va iymonni hurmat qilish ahmoqlikdir shunday yo'l tutgan kishi ularning gunohiga sherik bo'ladi hurmatga erishish va nihoyat muqaddas kitob bizga hurmat talab qilishni o'rgatmaydi agar er hurmat to'g'risida vaz eshitgach uyiga borib o'z xotinidan va farzandlaridan hurmatni talab qilsa u vazning mazmunini tushunmagan hisoblanadi ushbu ta'kidlov haqiqatdir va boshqa ko'rinishdagi har qanday hokimiyatga taalluqlidir boshqa tomonda yozuv bizga o'z hayotimizda hurmatga ega bo'lishimiz uchun nima qilishimiz mumkinligi haqida aytadi dono bo'l idrokli bo'l ularni unutma so'zlarimdan chiqma donolikdan yuz o'girma u seni himoya qiladi uni sevgin u seni asraydi donolikning boshi shudir dono bo'l bor yo'g'ingni berib bo'lsa ham idrok ol uni hurmat qil seni ko'kka ko'taradi uni quchgin va u seni shon shuhratga erishtiradi muqaddas kitobning inglizcha tarjimasida senga hurmat keltiradi deb yozilgan donolikni quchganingizda sizga hurmat keladi donolikning boshi rabbiyning qo'rquvidir biz rabbiydan qo'rqqanimizda xudoning so'ziga ishonamiz va hayotimizning barcha sohasida unga itoat qilamiz bizda uning barcha amrlarini va buyruqlarini bajarish istagi uyg'onadi ayrimlar yozuvdagi oyatlarni o'zlarining foydasi va manfaati uchun moslashtirishga urinadilar shu bois ular muqaddas kitobni o'qiganlarida ular o'qigan narsaga ishonishning o'rniga o'zlari ishongan narsalarni o'qiydilar birinchisi bu donolik keltiradigan rabbiyning qo'rquvi ikkinchisi yolg'on halol yashashga intilgan odamlar shafqatni sevuvchilar va rabbiy oldida hoksor yurganlar tez tavba qiladilar va ishonadilar ular xudo ularni to'g'irlashiga yo'l beradilar bizga shunday deyilgan nasihatga quloq solmaganlarga qashshoqlik va uyat keladi tanbehga quloq solganlar esa hurmat va izzat topadi uyatning teskarisi izzatdir tanbehni rad etib siz uyatni qo'lga kiritasiz haqiqatni shaxsiy qulaylikdan va lazzatdan ko'ra ko'proq sevish izzat ikromni keltiradi hamma narsa quyidagi haqiqatga olib boradi kamtarlik va egamizdan qo'rqish boylik hurmat va hayot keltiradi xudo siz diyonatni qidirsangiz sizga hurmat kelishini va'da beryapti u tezda kelmasligi mumkin lekin u albatta keladi men yigirma besh yildan ortiq xizmatda bo'lib xudoning davomiy barakalarida yashab kelayotgan odamlarni ko'rdim ularning ba'zilari ularning sadoqati mukofotsiz qoladi deb o'ylashgan lekin sabr toqat orqali ular axiyri tirik xudoning buyuk hurmatini va barakasini ko'rdilar hurmatni saqlab qolish hurmatda yashashda davom etish uchun biz ruhimizda kamtarin bo'lishimiz kerak xudo bizni na qadar duo qilayotganiga qaramasdan bizga berilmagan narsa yo'qligini yodimizda tutishimiz lozim men liza bilan xizmat qilishni boshlaganimda bizning hech vaqomiz yo'q edi va hech kim bizni taklif qilmas edi biz rabbiy ochgan narsaga hayotimizni to'liq bag'ishlashga qaror qildik yillar mobaynida xudo bizning muhtojliklarimizni qanoatlantirayotganini ko'rganimizdan so'ng ba'zan rabbiy oxirgi lahzada menga gapirardi o'g'lim men seni sening oilangni va xizmatingni sen orzu qilgandan yuqoriroq duo qilmoqchiman sening xizmating to'liq ta'minotda bo'ladi sening xizmating yanada ko'proq ta'sirga ega bo'ladi biroq bu narsada men seni sinayman qurg'oqchilik paytida sen menga suyanding nima deyish pullarni qayerga ishlatish qayerga safarga borish kerakligida va hokazolarda men seni to'kinchilik bilan duo qilganimda sen o'zingdan gapirishni boshlaysanmi yoki nimani gapirish kerakligi uchun meni izlashni davom ettirasanmi sen pullarni o'ng kelgan joyga sarflaysanmi yoki mening maslahatimni izlaysanmi nima qilish kerakligini va nima qilish kerak emasligini bilish uchun meni izlaysanmi sen nimadan boshlaganingni esda saqlaysanmi so'ngra u davom etdi o'g'lim ko'plab xizmatkorlar qurg'oqchilik paytida emas balki to'kinchilik paytida yiqildilar men uyga borib eshitganlarimni rafiqamga aytganimni eslayman u menga xushyorlik bilan qarab dedi jon agar sen menga xudo bizni to'kinlik bilan duo qilishi haqidagi vahiyning faqat birinchi qismini aytganingda edi men hozirning o'zidayoq raqsga tushgan bo'lardim ammo men ogohlantirishni eshitganimdan so'ng meni muqaddas qo'rquv qopladi men uning gaplarini ma'qullab boshimni silkib qo'ydim povul butun hayoti davomida o'ziga nisbatan havoriylarning eng kichigi muqaddaslarning eng kichigi va gunohkorlarning orasidagi birinchisi sifatida munosabatda bo'lgan u qayerdan chiqqanini va quyidagi abadiy haqiqatni esidan chiqarmadi unda nimaiki bor bo'lsa barchasini rabbiy bergan shu bois u yozadi kim sizga shunday huquq berib qo'ygan xudodan olmagan biror narsangiz bormi bor narsangizni sizga xudo berganku nima uchun xuddi o'z kuchingiz bilan erishganday maqtanib yuribsiz biz xudoning oldida kamtarinlikda yurganimizda biz mehnat qilgan narsalarimizni yo'qotmaymiz biz ushbu kitobda ko'rgan yozuvdagi birinchi oyatni esingizdami shunday ekan ogoh bo'linglar mukofotingizni to'liq olish uchun masihga bo'lgan haqiqiy iymoningizni mahkam tutinglar biz mehnatimizning hosilini saqlab qolishimiz uchun bizga nasihat berilgan odamning mag'rurligi uni past qiladi kamtarin esa izzat hurmat topadi saqlab qolish so'ziga e'tibor bering agarda biz rabbiyning qo'rquvida yashasak va chinakam kamtarinlikda yursak biz izzat hurmatni ushlab qolamiz va shuningdek ko'paytiramiz iso bizni qanchalik ulkan o'limdan qutqargani yodingizdan ko'tarilmasin qolaversa uning sevgisini esda saqlang va siz aloqaga kirgan har bir kishini hurmat qiling shunday qilib iso siz uchun o'z hayotini qurbon qilib sizga hurmat ko'rsatganidek siz ham insonlarni shunday hurmat qiling shunda siz izzat hurmat topasiz mukofotlanasiz va olganingizni saqlab qolasiz xotima haqqoniy hurmat yuragimizdan chiqishiga ko'p marta urg'u berdik yuragimizni o'zgartirishning samarali yo'llaridan biri samimiy ibodatlardir har kuni yuragingizda xudoning sevgisi muqaddas qo'rquv va hurmat joob bo'lishini so'rab ibodat qilishga sizni ruhlantiraman men ushbu kitobni yakunlayapman biroq maktubni emas bu maktub sizning hayotingizda hosillar keltiradi sizning ibodatlaringiz orqali rabbiy u hayotingizga olib keladigan odamlarga nisbatan yuragingizga chin ehtiromni qo'yadi agar siz ehtiromni mensinmay yashagan bo'lsangiz quyidagi ibodatimni tavba bilan boshlayman keling birgalashib xudodan so'raymiz samoviy ota sen mana shu kitob orqali menga gapirganing uchun minnatdorman men sening qarshingga kelaman va avvalambor sendan kechirim so'rayman sen mening hayotimga olib kelgan odamlarni mensimaganim uchun meni kechir iltimos mendan yuqorida turadigan hokimiyatni mensimaganim va ularni hurmat qilmaganim uchun kechir o'z tengdoshlarimni men bilan barobar bo'lgan odamlarni e'zozlamaganim shuningdek mening qaramog'im ostidagilarga ehtirom ko'rsatmaganim va nihoyat hayotimda uchragan barcha ayollar va erkaklarga nisbatan hurmatda bo'lmaganim uchun meni kechirishingni so'rayman meni iso masihning qoni bilan poklashingni so'rayman zero men boshqalarga nisbatan hissiz bo'lganim uchun tavba qilaman mening yuragimni va qalbimni haqqoniy ehtirom bilan to'ldirgin rabbingning qo'rquvi va ilohiy sevgisi yuragimga quyilishini istayman sening yuraging barcha insonlarga ayollar va erkaklarga ahamiyatli deb sevgi hurmat va e'zoz bilan qaraganidek mening yuragimni ham yondirishingni xohlayman men buni iymon bilan so'rayman va hozirning o'zida buni qabul qilaman iso masih nomi bilan ibodat qildim omin ushbu ibodatni kun sayin takrorlang xudoning so'ziga itoatda bo'ling va osmon shohligining buyuk elchisiga aylanib borayotganingizni kuzating sizning mukofotingiz ulkan bo'ladi siz quvonchni his etasiz va yuragingiz to'ladi sizdagi shohga bo'lgan sevgingiz va xizmatlaringiz uchun katta rahmat sizlarni yiqilishdan saqlab qolishga o'zining shuhratining huzurida benuqson va shod shuhram qilib qo'yishga qodir bo'lgan yakkayu yagona dono najotkorimiz xudoga iso masih orqali azaldan hozir va abadul abad shon shuhrat ulug'vorlik saltanat va hokimiyat bo'lsin Amin.